Hammaga assalomu alaykum, akalar. Bugungi videomizda qanday qilib XMdan registratsiya o'tishini tushuntirib o'taman. Undan oldin kanalimiz 430 tadan oshgani uchun hammaga minnatdorchilik bildirmoqchiman va описание dagi ссылка dan registratsiya o'tib, bir lot ochsangiz, man sizlarni ichlaringizdan 10 tasini tanlab olib, 500 dollardan tashlab beraman. Eng yaxshi trade qilganlar ichidan. Именно men ссылка mdan o'tganlaringiz uchun. Bugun minnatdorchilik sifatida o'zimni xursand qilish uchun 17 Pro Max sotib oldim. Shuning uchun hammalaringizga tradingni yaxshilab o'rganishlaringizni tilab qolaman. Videoni ko'rishda davom etishingiz mumkin. Avvaldan nimaga именно bu videoni ko'ryapsizlar? Chunki man trading bilan уже 1,5 yildan beri tinimsiz o'rganib, kurslar sotib olganman. Mana, balans 4800 bo'ldi. Videolarda ko'rgan bo'lsangiz, balans oshib ketyapti. Undan tashqari, bizda XM brokerdan registratsiya o'tish uchun videodagi kommentariyaga kiramiz. Bu yerda men закрепить qilib qo'yaman. Shu ссылка dan registratsiya o'tishimiz kerak. Chromemi, Safarimi, farqi yo'q. Mana, birinchisi "Получите свой бонус" deyapti. O'qib chiqish lozim ekan. O'qib chiqmasangiz ham mayli. "Начать торговлю" degan joyga bosamiz, mana, qoraga. Bosdik, bu yerda O'zbekistonni tanlaymiz. Bu yerda pochtamizni kiritishimiz kerak. Pochtamizni kirgizamiz. Bu yerda parol o'ylab topishimiz kerak. Parol o'ylab topamiz. Bu yerdan ya птичка ni bosib registratsiyadan o'tamiz. Endi esa elektron pochtangizga SMS yuboradi. Shu pochtaga kelgan xabardan hozir ko'rsatib o'taman. Mana, "Подтвердить адрес электронной почты" ga bosamiz. Подтвердить qildik. Подтвердить qilgandan keyin yana aytyapti: "Подтвердить свой счет". Подтвердить ni bosamiz yana bir bor. Bu yerdan nomerimizni yozamiz. Nomerimizga SMS keladi. SMS kirgizganimizdan keyin ismimizni yozishimiz kerak. Masalan, Shovkat. Bu ochsamiz, kiritmasa ham bo'ladi. Familiyamizni yozamiz, masalan, Mediev bo'lsa. Tug'ilgan sanamizni yozishimiz kerak bu yerda, masalan, 07, birinchi yil yozish kerak ekan, masalan, 2005 07 07. Ketdik. Keyin adresni yozamiz. Shahar, улица, почтовый индекс, masalan, 14 01 00. Bu Samarqand shaharniki. Shunday qilib o'tamiz registratsiyadan. Registratsiyadan o'tgandan keyin счет ochishni tushuntirib o'taman. Sizdan o'tib bo'ldik. XMni yuklab oldik. И MetaTrader 5 yoki MetaTrader 4 ni tanlashimizga to'g'ri kerak bo'ladi. O'zim tavsiya beraman MetaTrader 5 ni, chunki ancha osonroq. Mana yopilmagan, ochilmagan сделка larimiz bor bu yerda. Shu uchun kirib oldik. Bu yerdan keyin pasport подтверждение o'tishimiz kerak. Счет imizni подтвердить qilish uchun "Подтвердить счет" degan joyni bosamiz. Разрешить qilamiz. "Обязательная информация" degan joyga "Подтвердить" ni bosamiz. Birinchi bajarildi. Endi ikkinchisiga o'tib, "Загрузка документов" degan joyga bosamiz. Bu yerda "Документы не загружены", hali o'tmagan deyapti. Pastga tushamiz, "Начать верификацию" ni bosamiz. Verifikatsiyaga bosganimizdan so'ng "Начать проверка" ga bosamiz. "Pasport" degan joyga bosib olib, eski pasport bo'lsa, oldini rasmga olamiz. Oldin rasmga olgandan so'ng bizni yuzimizni Face IDdan o'tkazishni so'rab o'tadi. Счет ni qanday ulaymiz? Masalan, endi, masalan, biz счет ochdik, bizda 00 ko'rinadi, shu uchun ulab olishni ko'rsataman. "Мой счет" degan joyga bosamiz. Bu yerda pastida server degan narsani, mana, копировать qilib olamiz. MetaTrader 5 ga kiramiz. Pastda "Настройки" degan joy bor. Настройки ga bosamiz. Pluschani bosib, bu yerda shu копировать qilgan narsamizni shunday qo'yamiz. Tamom. Bu yerda login. Loginni ham xuddi shu yerdan bosib olamiz. Mana, номер счета и boshida yozgan parolingizni kirgizamiz. Yozib kirgizamiz. Keyin bossak, kiradi. A hisob to'ldirish uchun yana XMga qaytamiz. "Пополнить счет" degan joy bor. Mana, "Пополнить счет". Bu yerda Visa karta, Uzcard, Humo. O'zim tavsiya qilaman Visadan to'ldirishni, agar Humoda bo'lsa, undan ham yaxshi. Visada chunki eng минимальный boshiga, menimcha, 5 dollar edi. Hozir минимальный 15 dollar bo'lgan. 15 dollar kirgizamiz. Bu yerda "Подтвердить". Bu yerda karta raqamini yozasiz. Mana bunday, qachongacha amal qiladi и CVV kodini. Keyin kimga karta tegishli. Yozib bo'lgandan keyin "Pay" qilamiz. 2 minut, 1 minut ichida tashlab beradi. Agar tushunchangiz uncha yaxshi bo'lmasa, qanday qilib lot ochish, hech nimani tushunmasangiz, bu yerda signallar bor. Masalan, HUSD degani bu gold. Mana bu yerda поиск chadan gold bo'lsa, gold chiqadi. Ba'zilarniki HUSD deb yozsa, HUSD bo'lib chiqadi. Mana, menda gold bo'lib turibdi. Bu Telegram kanallar bor, masalan, aytadi, hozir sotib oling deydi. Buy degani sotib olasiz. Минимальный mana bu yerda 001 lot ochsa bo'ladi. Hozir yakshanba kun bo'lgani uchun ishlamayapti bozor. Bu yerda 001 lotdan ochiladi eng минимальный risk uchun. Agar ozgina katta lot ochsangiz, mana, agar pastga ketsa, siz foydada bo'lasiz.